3 kun, 3 kundan ortig'i harom. Mana 100 kilolab osh qilamizmi, 10talab qo'y so'yamizmi, uni foydasi yo'q. Faqat duo. O'lgan odamga faqat duo yordam beradi. Haqqiga duo qilaylik. Eng yaxshi narsa, ular duoga muhtoj. O'sha aytadi, payshanba kuni hamma mayitlarni oldiga tovoqlar tushadi ekan, tovoqlar. Bu qanday tovoqlar desa, o'sha izidan qilingan ehsonu sadoqatlar deydi ekan. Hali shunday bir nimada bir sahoba har payshanba kuni borib qabristonda tunar ekanda, tunar ekan. O'sha bo'lganku oldingi zamonlarda. Shunday uxlab yotib tush ko'ribdi. Tushida o'sha hamma mayitlar chiqib ketdi. Mayitlar chiqib kelib, oldiga tovoqlar tushibdi. Tovoqlar chiqib ketdi, bir yigit abgor holda ekan. U yigitni oldiga tovoq kelmabdi. Hali yigitdan so'rabdi, bu nima, qanday tovoqlar desa, bu iziga qilingan ehsonu sadoqatlar, qilingan duolar der ekan. Nimaga seni oldinga kelmadi desa, men onajonimda bittagina o'g'li edim, men vafot etdim, onajonim uyiga go'yandalarni chaqirib, hammasi betini yulib, qora kiyim kiyib, darvozalarni qoraga bo'yab, onajonim qattiq aza ochgan. Shuning uchun meni oldimda shunday hali bola zanjirband bo'lib yotadi ekanda, meni oldimga hech narsa kelmadi debdi. Hali olib sahobadan, o'sha avliyodan iltimos qilibdi: paloncha paloncha joyda meni onam turadi, jon sahoba, borib onamga ayting, go'yandalarni tarqatsin, menga ozor beryapti, ko'p yig'lamasin, onajonimga ayting va izimdan ehson bersin debdi. Hali sahoba uyqudan uyg'onibdi. Aytgan joyga, hali o'sha aytgan adresni axtarib borsa, rostdan darvozalar qoraga bo'yangan, ichkarida go'yandalar shunday go'yandalik qilib yig'lab yotgan ekanda. Shunda hali hovlida yurganlarga aytibdi, shu yigitni onasini chaqiringlar debdi. Keyin hali shunday chaqirib kelsa, shu betlari yulingan, qonga botgan bir onaxon chiqib ketdida. Keyin hali onaxonga aytdi, onajon, sizga o'g'lingizdan debdi, xabar olib keldim debdi. Hali ona shunday o'zidan ketib qolibdi. Kecha keyin yana o'ziga suv sepib, o'ziga keltiribdi. Kecha men qabristonda tunagan edim, hammani ko'rdim, hammani oldida tovoqlar tushdi, ular o'sha qilingan duolar, ehsonu sadoqatlar ekan. O'g'lingizni oldiga hech narsa tushmadi. Iltimos qildi, o'g'lingizni o'sha go'yandalarni tarqatib, o'g'lingizni haqqiga duo qiling, agar pulingiz bo'lsa, ehson tarqating debdi. Hali onaxon tez tez go'yandalarni tarqatib, kiyimlarini yechib, o'sha keyin onamga ayting, tez kunda izimdan keladi degan ekan. Hamma o'sha ehson sadoqatlarni beribdi. Hali onaxon keyingi payshanba borib, hali sahoba, o'sha avliyo yana qabristonda yotsa, yana xuddi o'sha tush takrorlanibdi. Hamma mayitlar chiqib ketdi, ularni oldiga tovoqlar tushibdi. Hali yigitni oldiga ham tovoq tushib ketdi. Hali yigit zanjirband yechilgan ekan, xursand ekan. Hali sahobaga rahmat sizga. Shuning uchun o'sha kilolab, mana 7, 40, qarang, mabodo izida yetimi bo'lsa, mana shu har payshanba borib yeb kelaveramizku, do'zaxni o'tini yer ekanmiz. Bir ozgina o'ylaylik, ey, mayitni izida yetimi qolib ketdi, men qanday qilib borib har payshanba uni oshini yeb kelaman? Agar ochingdan o'layotgan bo'lsang, endi qilma shu ishni. Voyaga yetmagan go'daklar bo'lsa deng. Shuni aytamanda, o'sha bir xil aytadiki, erim qilib yemadi, falon bo'ldi, pismadon bo'ldi. Bu o'sha oldindan qolganda, mabodo yetimi bo'lsa, o'sha xonadondan yemagan odamlar.